Assalomu alaykum, obunachilar. Qo'qon moshina bozor, Nexia'lar qatoriga kirdik, xudo xolasa. Nexia ishqibozi bo'lganlarga Nexia'lar sekin bir boshdan narxlarni ko'rsatib boramiz. Sizlar boshlanishda bittadan like bossalar juda xursand bo'lardik. Chunki 5 ming, 10 ming odam ko'radi. 50 ta, 60 ta like bo'lyapti. Bizga like qiziqroq bo'ladi, xudo xolasa. Obunachilar, boshladik. 2009 Nexia 2miz. Ishqibozi bo'lganlarga. Xo'p, lux, konditsioner, metanigacha bor. To'rtta balonimiz yangi desak bo'ladi. Qancha yurgan ekan? 262 ming. Salon qismlari. Aka, suyagi, kraskasi Родной. Родной. Пятно si bor. Пятно si bor xolos. Motor, korobkadachi? Motorga toza, ochilmagan, zo'r. Yil nechi dedingiz? 2009. 2009 ключи. Lyuks, konditsioner, 4000 ozgina sunnati yo'q. O'tib beriladigan joyi bor. Генеральный qilib beramizmi? Генеральный ga man gap. Ko'targan nechi pul bo'ldi? 3,5. 3,5. Qo'shsa berasizmi? Usta beramiz. Obunachilar, lux, konditsioner, 3,5. Konditsionergacha ishlaydi. Konditsionergacha ishlaydi ekan. 3,5 ko'targani bo'lgan, ag'iga ozmas qo'shilsa beriladi. Xudo xolasa, генеральный qilib beradi. Telefon nomerimiz? 99lik 99lik 602 602 22 12. 22 12. Bozoringizni bersin. Obunachilar, 2009 Nexia 2miz. Akalardan metan, motor, korobkalar zo'r, to'rtta baloni yangi, полик chexoli ham bor, расход i yo'q. To'rtta balon yangi, полик chexoli bor, поколение metan. To'rtta balon. Gidravliki, to'rtta balon yangi. Suyagichi? Suyagi butun. Kraska to'liq. Kraskasi Полный da endi. sariq. Полный da. Kraska полный. 2,5 ming. Xo'p, 2,5 ming narx aytilyapti, obunachilar. Ko'targan nechi pul bo'ldi? Hali bozor keyin olgan. Ha, yangi keldingiz, bozor qilingan yo'q. 2,5 narx aytilyapti. Генеральный bo'ladimi? Yo'q. Faqat nomiga o'tkazadi. Telefon nomer? 95lik. 95lik 469 79 06. Bozoringiz bersin. Obunachilar, ishqiboz bo'lganlar aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mashina holati yaxshi. Obunachilar, Nexia ikkimizni 1.6si. Metan nimasi qayta ishlatadi buni? Konditsionerda. Motorchigi yo'q bo'lsa kerak deyishyaptilar. Rullar almashtirilgan, magnitofonlar qo'yilgan. Шумка bo'lgan. Metan 100 talik. Suyagi qanaqa ekan? Suyagi yaxshi, kraskasichi? To'rtta bilan o'rtacha holatda. Kraska полный. Генеральный beramizmi? Bo'ladi. Генеральный bo'ladi. Ko'targan nechi pul bo'ldi oxirgisi, qadalgan? Birinchi marta chiqib turibmiz, 2800 o'tib beramiz. Xo'p, obunachilar, birinchi bozor 2800 dan o'tib beramiz deyishyaptilar. Dokumentlarda muammo yo'q, xudo xolasa. Tayyor mashina. Tayyor mashina. Telefon nomer? 93 93lik 740 740 55 55 00. Bozoringizni bersin. Obunachilar, Nexia 2miz. Xo'p, yili 2012, gidravlika. To'rtta baloni o'rtacha holatda. Генеральный beriladi. Yurishlari yaxshi. Yurgani qanchaga? Yurgani 400 ming. Mashinani holati. Kraskasichi? Kraskasi tomdan past. Kraskasi tomdan pastida. Ключи? 50 batta. Pul 2 oyga beramiz. Ko'targan nechi pul bo'ldi? Oxirgisi shu. Oxirgisi, undan kami yo'q. Obunachilar, 2,5ga Nexia 2 olaman deganga, to'rtta bilan o'rtacha holatda. Gazlari bor. Gazi nechigacha? Metan, temir. Metan. Telefon nomer? 90lik 90lik 360 360 83 00. 83 00. Bozoringiz bersin. Obunachilar, 2005, to'rtta bilan o'rtacha holatda. Solishtiramli luks mashina. 1700 ga beramiz deyapsiz. Xo'p. Oxirgi narxi 1700 beraman deyishyaptilar. Agar qilsa bo'laveradi. Ha, bagaj qo'yasiz. Suyagi qanaqa ekan aka? Butun mashina. Suyagi butun, kraskasi tomdan pasti. Генеральный beramizmi? General berolmaymiz. Faqat nomiga o'tkazib O'shancha olishadi. puli arzon. Obunachilar, ishqiboz bo'lganlar. Telefon nomer 90lik. 90lik 360 360 83 00. Akamni 83 00. Sizniki 201 201 91lik. 54 56. 54 56. Obunachilar, 1700 shtir puli bor. Shuni nomiga o'tkazadi. Mana yuraveradi. Bozorlar ham bersin. Obunachilar, 2013. Xo'p, metan qo'yilgan. Gidravlikasi bor. Salon super. Mashinaning tashqi ko'rinishi, to'rtta baloni yangi. Aka, ko'targan nechi pul bo'ldi buni? Aka, 37 ga berganmiz yo'q. 3700 ga bermadingiz. Qancha yurgan ekan o'zi? 290 ming. 290 ming yurgan. Oz moz qo'shilsa beriladi. Generalni bo'ladimi? Qolganda Generalni bo'ladi. Telefon nomer 99 99lik 498 498 26 80. 26 84. Bozorlarni bersin. Obunachilar, Nexia bir ishqibozlarga 2005 desa yilini. 2005. Metanlari bor. Gidravlika. To'rtta balon o'rtacha holatda. Qancha yurgan ekan? 700 ming yurgan. Suyagichi? Kraskasi? Tomdan past kraska. Generalni bo'ladimi? Generalni bo'ladi. Pulichi? Ko'targan nechi pul bo'ldi? Hali qilgan yo'q. Ikkala atrofida bitta bo'ladimi? Yarmi ozini tushib beramiz. 2,5dan 100 dollar atrofida tushasiz. Telefon nomer 90 570 90 570 48 48 88. Bozoringizni bersin. Obunachilar, 2009 Nexia 2miz. To'rtta bilan o'rtacha holatda qancha yurgan ekan? 600 ming yurgan, yangi motor qo'yilgan. Metan, propan? Metan. 2000 necha dedingiz? 2009. 2009. Pulichi? 2760% kraska, oldi orqasi pechat. 60% kraska, oldi orqa pechat. Ha. 2700 aytyapsiz. Ha. Ko'targan necha pul bo'ldi oxirgisi? 2600. Bermadingiz. Generalniy bo'ladimi? Sotiladi, pulini qilib beriladi. Ha, 2600 ga sotilgan, qaytib olingan. Obunachilar, bitta aloqaga chiqib ko'rasizlar. 2600 ga berilgan, qaytib olingan. Oxirgi taqalgani 2600 generalniy qilib beriladi. Telefon nomer 99 99lik 033 033 23 72. 23 72. Bozoringiz bersin. Obunachilar, Nexia 2 2015. Xo'p, metan qo'yilgan. Gidravliki. To'rtta baloni yangimadi? To'rtta baloni yangi. Qancha yurgan ekanki? Prostoy. Aka, suyagi butunmikan? Suyagi butunmi? Kraskasichi? Chetini o'zida petnovi bor. Generalni bo'ladimi? Pulichi? 4,5 deyapmiz. 3,5 qilishdi bozor. 3,5 qildi, bermadingiz. Oz mosh qo'shilsa beriladigan joyi bor. Obunachilar, 3,5 ga berilmagan, oz mosh qo'shilsa beriladi. Generalni qilib berilasiz. Telefon nomer O'zimni otimda 20 kodlik 20lik 006 006 66 66 71. 71. Obunachilar, aloqaga chiqib ko'rasizlar, pultlargacha qo'yilgan ekan. Obunachilar, 2008 Nexia 2miz, Lux konditsioner. Metanlar qo'yilgan, sons tramblyor. Salon qismlari qancha yurgan ekan? 340 ming. O'tgan bozor chiqqanmidi bu? Birinchi bozor. To'rtta balonimiz o'rtacha holatda ekan aka. Puli qancha bo'ldi? Bugungi ko'targani. Savdo qilingan yo'q. 3000 dan o'tib beriladi. 3200 dan o'tib beriladi. Generalniy bo'ladimi? Bo'ladi. Generalniy bo'ladi. Telefon nomer 90lik 90lik 628 93 93 93. To'g'rimi? Bozoringiz bersin. Obunachilar, Nexia 1 bizdan 2007. Xo'p, sons tramblyor. Gidravliki, metan qo'yilgan. To'rtta balonimiz o'rtacha holatda. Qancha yurgan ekan bu? 280 ming yurgan. Suyagi butunmikan? Kapot qanotda bor oldida. Kapot qanotida kraskasi bor. Buni ko'targani nechi pul bo'ldi bugungi? Bu savdo qilgan yo'q aka, 3000 dan ozgina yo'l qilib beramiz. Kam bor. Generalniy bo'ladimi? Bo'laveradi. Generalniy bo'ladi. 3000 dan ozgina o'tib beriladigan joyi bor. Telefon nomer 90lik 90lik 586 586 86 86 47. Bozoringiz bersin. Obunachilar, Qo'qon mashina bozor. Nexia'lar qatori bo'ldi. Qo'limizdan kelgancha oldik. Sizlar bizni qo'llab tursanglar juda ham xursand bo'lamiz. Bittadan like bosib, kommentariyada fikr qoldirib ketsangiz xursand bo'lardik.